Assalomu alaykum. Bu Xodircha shu kanali va kamina Shahriyor Amonov. Bugungi dasturimiz ham o'ziga xos vlog tariqasida bo'ladi. Ayni damda men Manhattanning janubiy ko'chalarida aylanib yuribman va bugungi videomiz davomida biz Manhattanda o'ziga xos suv bo'ylab sayohatga chiqamiz. Ya'ni kruiz sayohati deyiladi. O'sha kemaga o'tirib Manhattanda tomosha qilamiz. O'ylaymizki, bugungi videomiz sizlarga manzur keladi. Demak, zerikmaysizlar. Qani, tayyor bo'lsangiz biz boshladik. Shu ko'rib turgan kema bilan biz hozir sayohatga chiqamiz. Sayohatimiz juda ham qiziqarli bo'ladi degan umiddaman. Nasib qilsa, sizlar ham biz bilan birga qolasizlar va tomosha qilasizlar. Kemamizni jo'nab ketishiga taxminan 35 daqiqalar bor ekan. Bizga 15 daqiqa qolganda kemaga chiqishga ruxsat berilishi haqida aytib o'tdi. Soat 4:30 da kemamiz jo'naydi. Biz esa 4:15 da faqatgina botga kirishimiz mumkin ekan. Hozir ichkariga kiryapmiz, lekin aytdiki, maska bo'lishi shart ekan, bemaska ichkariga qo'ymasa ekan. Na iloj. Endi aytganiga bo'ysunamiz. Ovozim qay darajada eshitilyapti. Ammo o'ylaymanki, ovoz sifati yomon emas. Faqatgina ko'rinish sal yaxshi emas. Niqoblarni yechib qo'ysak ham bo'lar, sababi indamasa kerak. Odamlardan 6 bit uzoqda joylashganman. Kamida 2 qadam uzoqdaman, lekin shartiga ko'ra niqob taqish kerak. Menimcha taqib olganimiz yaxshiroq. Wow, lekin juda ham chiroyli joy ekan. Dam olish kunlari odatda shaharning turli nuqtalariga borib o'zim uchun bir go'zal joylarni topib tomosha qilishga odatlanganman. Shu sababli bugun ham mana shu yerga keldik. Balki har hafta o'xshamasa-da, ammo pandemiyadan so'ng mana shu haftaning dam olish kunlarida sayohatga chiqishni odat qilyapmiz. Sababi pandemiya davrida 3 oy uyda o'tirib juda ham zerikdik. Hozir kemamiz sekinlashdi. Menimcha ozodlik haykaliga yaqinlashib qoldik. Mana bu ko'rib turganlaringiz esa Brooklyn ko'prigini hozir ko'rib turibmiz. Mana bu Brooklyn ko'prigi hamda Manhattan ko'prigi, bular aynan Brooklyn hamda Manhattanni birlashtirib turuvchi ko'priklar hisoblaniladi. Aynan ishxonaga men har kuni deyarli haftaning 5 kunida aynan mana shu Brooklyn ko'prigidan o'tib qaytaman. Bu ko'prik menga ancha tanish bo'lib qolgan. 7 yildan buyon mana shu ko'prikda o'z ishxonamga borib kelaman. Ajoyib manzarani guvohi bo'layapmiz va biz ozodlik haykaliga ancha yaqin kelib qoldik. Faqat noqulayligi bu yerda konditsioner yo'q va tepadan quyosh tushib turibdi. Shu sababli ham hamma odamlar, mana shu kemadagi barcha odamlar kemaning ochiq tomoniga qarab yurdi. Konditsioner ishlamayapti. Sababi bilmadim, nega konditsioner ishlamayapti ichkarida xonalarda, balki odam kam bo'lgani uchun. Avvalida aytib o'tdi, bu kema o'zi 350 kishiga mo'ljallangan, ammo hozir bortda atigi 35 ta odam. Bugun bularning ikkinchi ish kuni pandemiyadan so'ng. Hali insonlar bu kruiz sayohatni ochilganligi haqida hattoki ma'lumotlarga ham ega emas, ammo ko'rib turibsizlar, manzara juda ham go'zal. Boya yuqorida aytib o'tdim, konditsioner ishlamayapti deb, ammo hozir kemaning past qavatiga tushgan edim, konditsioner zo'r ishlayapti va hattoki o'zimga yaxtakkina muzdakini suv ham sotib oldim. To'g'ri, tashqaridagi do'konlarga qaraganda biroz narxlari qimmat. Misol uchun mana shu suvning narxi 3 AQSh dollari ekan, lekin odatda bunaqangi sayohatlar uchun chiptalar birozgina qimmat bo'lar, ammo hozir shaharda pandemiya sababli deb bilaman, bu chiptalar birozgina arzon. Qolaversa men Groupon mobil ilovasi orqali bu chiptalarni xarid qildim va umuman arzonga tushasiz.
Bugungi videolavhamiz mana shulardan iborat edi. Videomiz yoqgan bo'lsa like bosing, yoqmagan bo'lsa dislike bosing. Haqorat qilmoqchi bo'lsangiz, o'zingizni bosing. Like'larni esa molotok bilan bosishni yodingizdan chiqarmang. Agar yo'lingiz New York tomoniga tushadigan bo'lsa, umuman okean, dengiz bo'yida yaqin bo'lsangiz yoki qachondir Amerikaga keladigan bo'lsangiz, albatta kruiz sayohatlardan foydalanishingizdan maslahat beramiz. Sizlar bilan navbatdagi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.